Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум, жалпы эле YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы, туугандар, мекендештер, сак саламат жүрөсүздөрбү? Бүгүн 27 март 2024 жыл, Жаңы Ноокат мал базарында, достор. Буюрса, сиздерге ушу бойлорду буюрса тартып чыгарабыз. Козулуу кой, кочкор аралаштырып, буюрса, колдон келишинче. Достор, бирден лайкты басып коюңуздар. Кандай болуп калды? Биз да көптөн бери тартып элекпиз. Буюрса, баштадык. Бисмилла. Канча бердиңиз? 11 миң берди. Адамдар 10,5. Мына эки эчкини 11 миңге бересиң. Ассаламу алейкум. Жакшы, канчадан экен? 12ден кем. 12 миңден экен бул. Алып чыгып кетем, чыгымына бересиң. Берсеңер, бергиле. 11 миң. Ассаламу алейкум, ака, жакшысызбы? Козулуу кой канча экен? Наркы канча экен? 18, 11. 18, 11. Бунун козусу эркек, ургачыбы? Эркек. Эркек. Канчанчы баласы бул? Канча тиш? 4 же 5. 4 же 5. Маған базар берди, канча берди базар? Соода берди? 14,5 миң берди. 14,5 миң, а? Козусу эркек. Козуңуз берсин, ака. Жакшы сатып алдым. 12 миң беришти. Коз балабы, эле Тиши балабы? кандай экен, а? Тиши жакшы да. Козу кочкор, ургачыбы? Эркек, эркек. Эркек, э? Бул канча экен, ака, мына өзү? 20 миң. Ассаламу алейкум, ака, жакшысызбы? Канча экен эчки баласы менен? Меники эмес, бул. А, бирөөнүкү. Сиздики койлорбу? Канчадан койлор, ака? А, булар да сиздики эмеспи? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Канчадан экен? Козулар 5,5да. А, козулар булар өздөрү эле отдельный би? А, Мына козулар 25 миң сом. Эгиз. Козулар эгиз, 25 миң. Базар канча берди, ака? 20 беришти. Эки тиш кой, биринчи козусу. Эки тиш. Булар 5 миңден. 5 миң. Кочкор, ургачыбы же аралаш булар? Бири кочкор, калган баары. А, Аны энеси мынау. Сары козу. А, сарылыкы бул, а калгандары 5 миңден. Туулганда канча болду бул? Туулганда канча болду? Бир ай же 2 ай? Бир ай болуп калды. Жем жеп, чөп жейт. Жакшы, соодаңыз берсин, ака, жакшы сатып алдым. Ассаламу алейкум, ака, жакшысызбы? Канча экен? 30 миң. Үчөөбү? Үчөө 30 миң, короче. Козу, ургач, эркек? Ургач. Ургач, а? Соодаңыз берсин, ака. Жакшы сатып алдым. Сатылдыбы, ака? Сатылып. Кайсыл? Кимге салыш керек болот? Канчага кетти, ака? 15 миң сом. Экөөбү? Экөө 15 миң. Соодаңыз жакшы, баракасын берсин. Мындайды бизде 13 миң, 13,5 миңге берип атат. Эч ким мындай жок. Күрүч бышкан. Канчадан сурады, алдыңыздарбы? 28 бердим мен. Экөөнөбү? Бар десе айрылганы калды бу бала. Койдонбу? Койдон айрылат. Жири. 14төн бериптир да. Мынасы 14,5, 13,5. Болбоду, тууган. Мынаны өзүң бере бересиң. Мынасы күчтүү да. Бул канча тиштен экен? Эки тиштен. Эки тиштен. Жакшы, соодаңыздар берсин. Ассаламу алейкум. Канча экен? 13 кылышты. 13. Канча тиш бул? Канча тиш? Тиши билмадим. Соодаңыз берсин. Тиши канча экен? Канча? 16. 16. Канча тиш болот ака? Билбейм, азыр бирөөнүкү эле адам. Колдоңуз берсин ака. Жакшы сатып алдым. Мен майдын аяга дедим, майдын аяга болгондо бул. Канча экен ака козулар? 15 экөө. Экөө 15. Эки козу 15. Ал колдоңуз берсин ака. Канча болот ака? Эки кургачы бар. Бияка өтөлчү бул жака. Канча экен койлор? Канча экен? 25 сурап атам. 25. Козусу ургач эркекпи? Ургач. Ургач. Канча берди базар? 18. 18. Энеси нечи тиши? Жаш тишини билбейм бирок. Козу эркекпи? Ургач. Ургач. Эркек болгондо жакшы. Канча экен бул? 15 экен. 15. Канча тиш бул? Козу, козу. Козу? Кошкорбу? А. Жакшы экен. Канча экен? 11 миң. 11 миң. Онго тиер 10 миң. Козу ургач эркекпи? Ургачы. Канча тиш энеси? 4 тиш. 4 тиш. Колдоңуз берсин ака. Ассалому алейкум ака, жакшыбы? Канчадан экен койлор? Канча? 16. Канча тиш булар? 2 тиш, 6 тиш, 2, 6. Кой барбы? Колдоңуз берсин ака. Ассалому алейкум ака, жакшыбы? Канчадан экен койлор? 20дан. Канча тиш булар? 4 тиштер. 20дан үчөө, бул экөөчү? Бул 15, бул 25. Колдоңуз берсин ака. Ассалому алейкум. Канча экен кочкорлор? 30-дан калды. Канча? 30 миң экөө. 30 экөө, а? Канча сурады? 12,5 сурашты. 12,5 миңденби? 25 миңге. Жакшы. Жакшы сатып ал, а? Канча беле? Жакшыбы? Ассалому алейкум. Канчадан экен койлор? 15тен. 15 миң. Канча тиш булар? Козу, былтыр козу. Жакшы, соодаңыз берсин. Жакшы, сатып алдым. Канча бердиңиз ака? 13 миң 200. Кайсы мынагабы? 200. 13 200. 200ге бере барайын, жийче деп атырды. Неме өзгөрүп калды? Жок, азыр жийче берейин деп отур. Кочкорбу бул? Кочкор, кочкор. Ака, канчадан экен койлор? Кочкорбу койбу? Кочкор, кочкор. Канчадан экен? 17дан. 17 миңден. Канчадан берди базар? Базар 15тан берди. 15 миңден. Колдоңуз берсин. Өтө качак сол. Бар бар. Канча ака? Канча? Кайсыны? Канчага? Бой 19. 18 17. А, 19. 19. Кочкор экен. Boyagidan jerki boyagi senga. Assalomu alaykum. Qanchadan ekan qo'chqorlar? 18dan kemi bor. 18 dan kemi bor, ha? Yaxshi odamlar bersin. Bu qaysi yaxshi? Baykajidagi 3 kanal. Shef qancha berib qo'ydingizlar? Naqavi? Narigisi 18. Naqavi? Yaxshi odamlar bersin. Qancha ekan puli? Qancha tish pul? Nima deysiz? Qancha tish? Yoshi qancha? Qo'chqor 25 deydi. Bozor qancha berdi? Qancha so'radi? Beryapti 22 ming. Tozani bersin, yaxshi to'g'ri. Hatta 11,5. O'zi beringlar. Savdoning yaxshi qizigan yerlaridan. Assalomu alaykum aka, yaxshimi? Qanchadan ekan qo'chqorlar? 13 dan. 13 ming. Aleyküm assalom. Joni yo'q edi. Keltirib bilmayman, bor degan yo'q degan. Yo'q, oldi aka qo'yganimda javob qilsa. Taqsa. 13 dan Qancha bo'ldi aka? Sotilgan yo'qmi? 14 kam bor dedi mana. Da qo'zli qancha ekan aka? Meniki qo'zli qancha ekan? 20 20. Qo'z tug'urgan erkakmi? Erkak, ha. Qo'sh. Bundan shunday qo'zli qo'ylarni olib jaylovga jo'natsa qanday to'xtay yo'qtay. Kommentariyaga yozingizlar. Dostlar, mына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Сак саламатта калыңыздар.